بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سراج جدا صانو شين badulamoliy manzumalari asosida o'tayotgan aqo darslarimizni davom ettiramiz sirojiddin rohmatulloh tala alayhi aytadilar "Va va inna rizqun iyakrah maqali kullu qali". garchi meni so'zimni yoqtirmasalar ham meni so'zimni yomon ko'rsalar ham noto'g'ri deb bilsalar ham harom ham xuddi haloli kabi rizqdir u ham alloh subhanava taolo tomonidan berilgan rizq hisoblanadi barcha mavjudotlar olloh taoloning boru bir ekanligiga iymon keltirgan jonzotlarning barchasi biladiki e'tiqod qiladiki dunyoda barcha jonzotlarga o'rmalagan jonzotlardan to osmonda uchadigan yer yuzida yuradigan jonzotlargacha barchasining rizqini olamlarni robbisi bo'lgan ularni yo'qdan bor qilgan yagona yaratuvchi bo'lgan olloh taolo beradi barchaga rizqni alloh subhana taolo taqsimlaydi alloh taolo bu haqida qur'oni karimda marhamat qilib aytadi hud surasining oltinchi oyatida rojim bismillahir rohmanir rohim

-matin. ya'ni alloh subhanva taolo alloh taolo yer yuzidagi barcha jonzotlarga rizq ro'z beruvchi kuch quvvat sohibi va qudratli bo'lgan zotdir ya'ni barcha narsani hamma narsani rizqini barcha jonzotlarni chumolidan tortib qushlargacha yer yuzida yuradigan ikki oyoqda yuradigan bo'lsin to'rt oyoqda yuradigan bo'lsin barcha mavjudotlarning hayvonlarning insonlarning rizqini olloh subhan taolo beradi undan boshqa rizq beruvchi yo'q alloh taolodan boshqa razzoh bo'lgan zot yo'qdir xo'sh endi rizqni bildikki alloh taolo berarkan butun mavjudotlarga rizqni olloh subhana va taolo taqsimlar ekan baytda muallif rahmatullohi taolo ala alay harol ham harom ham alloh taolo tomonidan berilgan rizq ekanligini aytyaptilar xo'sh alloh taolo bizga demak halol rizqni ham beradi va harom rizqni ham o'zi beradimi a agar halol rizqni alloh bersa mukofotlaydi tamom buni tushundik lekin harom rizqni ollohni o'zi beradigan bo'lsa nega jazolaydi degan savol tug'ilishi mumkin va bunga javob berib aytamizki birodarlar bilishimiz kerakki alloh taolo bizga halol yoki harom degan rizqlarni tushurmaydi ya'ni bir bandalarga mana bu sizlarga halol rizq mana bu sizlarga harom rizq deb tushurmaydi alloh taolo rizqni berayotgan paytda bandalarga ommatan rizq beradi misol uchun menga rizq beradigan bo'lsa biror narsani manga rizq qilib beradigan bo'lsa demak o'sha narsani menga butunlay mutlaq bir rizq qilib beradi Xo'p, endi menda tanlov turadi bu yerda men o'sha Alloh taolo menga yozgan menga bergan rizqni halol yo'l bilan topamanmi yoki uni harom yo'l bilan topamanmi gap mana shu yerda ya'ni agar men alloh taolo menga bergan rizqni topishda halol yo'l bilan harakat qiladigan bo'lsam savdo sotiq qilsam boshqa bir alloh taolo halol qilgan ishlarni qiladigan bo'lsam u urusq menga halol deb yoziladi va men kasb qilgan tanlagan halol yo'llikka ko'ra rizq menga halol rizq bo'ladi va unga ko'ra alloh taolo menga savob beradi agar menga alloh taolo bergan rizqni harom yo'llar bilan talab qiladigan bo'lsam o'g'irlik qilsam mobodo rubo va hokazo va hokazo alloh taolo taqiqlagan harom qilgan yo'llar bilan o'sha rizqni talab qiladigan bo'lsam o'sha rizq menga yetadi va o'sha rizq menga harom deb yoziladi alloh taolo shunga ko'ra meni jazolaydi demak alloh taolo bizga umumiy ma'noda rizqni tushiradi ha mutloq rizqni tushiradi va bizga tanlov imkoniyatini qo'yadi ha mana bu rizqni senga tushirilgan mana bu rizqni demak halol yo'l bilan topasanmi yoki harom yo'l bilan topasanmi degan nimani qo'yadi tanlovni qo'yadi agar biz halol yo'l bilan harakat qiladigan bo'lsak ham olloh bizga o'sha yozgan rizqni topamiz agar harom yo'ldan ham harakat qiladigan bo'lsak alloh taolo bizga yozganidan boshqasini topmaymiz faqat topish yo'limiz halol yoki harom qilamiz yoki o'shanga mukofot olamiz agar haromdan topadigan bo'lsak jazo olamiz hammamizga mashhur rivoyat bor ali roziyallohu tanla anhu bir kuni masjidga kirib ketayotgan edilar otlarni ushlab turishni masjid oldida turgan bir kishiga topshirdilar ali roziyallohu tala anhu e, otni topshirib o'zlari masjidga kirib ketdilar haligi ki kishi otni devorga bog'ladiyu otning egarini olib ketdi o'g'irlab ketdi ali roziyallohu tanola anhu qo'llarida ikki tangani o'ynatib chiqayotgan edilar chiqsalar qarasalar ot turibdiyu haligi ki kishi otni egarini nima qilgan edi o'g'irlab ketgan edi ali roziyallohu taola anhu masjiddan chiqayotgan paytlarida qo'llarida o'ynatib chiqayotgan ikki tangalarni otni ushlab turgan kishiga otni ushlab turgani uchun bermoqchi edilar nima qildilar o'sha ikki tangani boshqa bir kishiga berdilar u borib bozordan, ki bozordan egar olib kelishni buyurdilar haligi kishi borib bozordan egar sotib olib keldi ali radhiyallohu ta'ala anhu ne ko'z bilan ko'rsinlarki o'zlarini egallari ekan o'zlari haliga odam o'g'irlab ketgan egar ekan demak odam borib o'g'irlab o'g'irlagan bozorga sotish -so uchun olib borgan ali radhiyallohu ta'ala anhu yuborgan odam ham o'sha egarni sotib olib kelgan ali radhiyallohu anhu shunday aytadilarki alloh taolo odamlarga rizqni taqsimlaydi odamlar uni halol yo'ldan topsalar ham rizqlari bo'ladi harom yo'ldan topsalar ham rizqlari bo'ladi ya'ni haligi haligi ki kishi demak ikki tanga ishlab olish mumkin edi alloh taolo unga ikki tanga qilib rizq qilib yozgan edi u agar ozgina sabr qilganda o'sha şey ikki tangani halol yo'l bilan olardi va unga savob olardi lekin u nima qildi besabrlik qildi egarni o'g'irlab ketdi baribir o'sha ikki tanga yetdi unga baribir o'g'irlagan ikki tangasiga erishdi faqat nima qildi gunoh orttirib oldi ertaga qiyomatga malomat qiladigan yuzini qaro qiladigan gunohni orttirib oldi demak bilishimiz kerakki alloh taolo bizga rizqni umumiy ma'noda taqsimlaydi biz uni tanlaymiz halol yo'l bilan topamizmi harom yo'l bilan topamizmi agar halol yo'l bilan topadigan bo'lsak savob olamiz harom yo'l bilan topadigan bo'lsakchi gunohga ega bo'lamiz va gunohkor bo'lamiz qiyomatda buning javobini beramiz alloh taolo hammamizni barchamizni rizqimizni halol yo'l bilan talab qiladigan haromdan chetda bo'ladigan haromdan hazar qiladigan bandalardan qilsinua bi hamdi ashadu ala ilaha illa antva assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh